Ручной ko'tarmabman. Assalomu alaykum, akalar. Sizlarga parkingni dahshatini ko'rsatmoqchiman. Bunaqa parkingni Polshada, boshqa joylarda bormi, yo'qmi, bilmayman. Именно Katowisada bunaqa parkingdan ikkita bor. Bu yer bitta bo'lsa, u naryoqda ham bitta turibdi. O'zi avtomatlashgan. 1, 2, 5 etaj общий hisobda. Xo'p, akalar, parkingga mashinani qo'yib oldim. Xo'p, birinchi marta parking qilishim. Mashina nomerini chek chiqarib berdi. Ручной ko'tarmabman. Akalar, mashinani olish uchun mana shunaqa apparati bor ekan, kassasi. Shu yerga kelib, bu biletimizni skaner qilamiz. Kutamiz. Что-то mashinani olaman shekilli hozir.